ayollar la ilahe illallah. Ota onalarımız mana mashatda bir yigit bor hozir. Shu yerda hozir bor oralarda. Onalari necha yil dedilar? 36 yil otalarini boqibdilar. Ko'chaga ham chiqmabdilar. 36 30 yoshlarida kasal bo'lib, oyoqlari ishlamay qolgan ekan. To'yga ham bormas ekanlar. Adin qolib ketardi. Faqat uxlaganda hovliga chiqib aylanib kelar ekan. 36 yil o'tiribdilar, qarang. Keyin tush ko'ribdilar. Menga o'g'illarini yuboribdi. Oyim yubordilar, qorakadi. Nima desam tush ko'rdilar. Oyim tush ko'ribdilar. Shuni aytib bergin. Ha nima? Oting chaqirdi meni. Bog'da yurganmish. Juda zo'r bog'dam ushladi haligi odam. 66 yoshda o'tibdilar yaqinda. Juda chiroyli. Buni qaragin debdilar xotinlariga. Lekin menga aytishdi, senga bundan ham zo'r narsalar bor. Menga qaraganingga debdilar. Bu nima? Bu bashorat, xursand bo'lsinlar, o'g'lingiz. Mana shunday sabr